Metan bo'lmaydi MCMga, motorini ketib qazib qo'yadi metan, qo'ymanglar demaymiz. Albatta, to'g'ri установка qilsangiz, metanni ham, propanni ham ishlaydi. Motor kuchanmasdan скорость almashtiradi. Ahamiyat berib turing. Mana taxometr. Agarda qachonki metan bo'lmaydi, motorga tushmaydi deydigan bo'lsangiz, mana bu taxometr degan narsa bor, spidometr degan narsa bor. Taxometr 7000, mana qizil zavodbekka ko'rsatib qo'ying. Mana shuga chiqib ketadigan bo'lsa, o'sha holatda скорость almashtirishi yomon bo'ladi. O'sha holatda не то установка bo'lgan va metanda yurmaydigan holati shu bo'ladi. Lekin mana ahamiyat bering, mana bosyapman. 4000 borsa, rosa bossangiz 5000 ga borib скорость almashtiryapti. Bu degani metanda ideal yuradi MCM variantimiz. Xo'p, og'a, qayerdan keldingiz sizlar? Sirdaryodan. Sirdaryoda o'zimizdan bizni ishimizni ko'rib, ma'qullab, bizda to'xtadingiz, установка qildirdingiz, to'g'rimi? To'g'ri. Xo'p, nima deymiz endi? Kelishga tavsiya beramizmi? Albatta. Xo'p, yuri Xursandmiz. Aha. Xizmatlaringizdan rozimiz. Xo'p, yurishidan ko'nglingiz to'layaptimi? Kelyapti mana. Bu videoni MCMchilarga yuborib qo'ying. Agarda sizda MCM bo'lsa, metan ham, propan ham 100% установка qilib beramiz. Faqatgina o'sha gaplar, to'g'ri установка qilsangiz bo'ldi. Qaytarib o'tamiz, ballonlarimiz QR kodi 2026 ballon qo'yamiz. Boya ko'p joyda 25 ballon ham qo'yapti. Yo'q, undaqa bo'lmaydi. Bizda hammasi sertifikatlangan, hammasi юбилейный установка bo'ladi. Lokatsiyamiz yangilaganmiz. Mana bizda yangi lokatsiya Oqoltin masjidining yonida. Kelmoqchi bo'lganlar pastda raqam qoldiramiz. Sirdaryo Metangaz 24 ga 7. Tanlovda adashmaymiz. Bu videoni MCMchilarga yuborib qo'ying. Xizmatlar bo'yicha pastda raqam qoldiramiz. Tanlovda adashmaymiz. Obuna bo'ling, kuzatishda davom eting. Metanni ham, propanni ham o'zim haydab, test qilib tekshirib beraman. Pastda raqam qoldiramiz lokatsiya ma'lumot uchun.